Intim munosabat, o'zini ayoli bilan intim munosabat bu avvalambor tanani rohat hisoblanadi. Tana tuyg'usini rohat hisoblanadi. Hissiyotlarni rohat hisoblanadi. Hissiyotlar natijasida tana tuyg'usi rohatlanishi kerak. Ko'p demayman-u, ba'zi erkaklarda o'zini tana rohatini fantaziya orqali rohatlanish amalga oshadi. Qayerdan kelib chiqishi mumkin? Bu ko'p holatlarda o'smirlik davridan boshlab ko'p marta masturbatsiya qiladigan erkaklarda bu narsa kelib chiqadi. Ya'niki butunlay tanasiga emas, tanasini his qilmay qolgan. Tanasiga emas, fantaziyasiga faqat tayanadi. O'shanaqa fantaziyasi orqaligina rohat oladi. Ayoli faqatgina o'sha mexanizm vazifasini bajarib beradi. Ayollarda ham bor bu narsa. Eri bilan yotib ham xayolan boshqa erkak bilan bo'layotganini tasavvur qiladigan ayollar ham ko'p juda. Faqat erkaklar emas, erkaklarda ham bor, ayollarda ham bor. Bu nimadan dalolat beradi? Bu o'sha oiladagi birinchidan muhabbatni susayib ketgani, mehrni susayib ketgani, ikkinchidan ko'proq ular seksual jinsiy ehtiyojlarni fantaziyasi orqali qondirishga o'rganib qolganligi sababli kelib chiqadi. O'shaning uchun ular rohatni tana orqali emas, fantaziyasi orqali qabul qiladi. Bir xillarda muloqot bo'lmaydi shu masalada. Muloqot bo'lmagandan keyin bu narsa andisha, o'zbekchilik, andisha, uyat bo'lgani uchun ko'p holatlarda bu narsa o'sha ayol kishida ham, erkak kishida ham ichida qolib ketadi. O'zini real xohishlarini ayoliga bildira olmaydi. Uni yaxshi kayfiyatda o'tirib, ikkalovi ham ochiq muloqot qilayotgan paytda sekin shu intim mavzusiga kirib, o'sha intim mavzusi orqali xohish bir-birini nima xohlayotganini aniqlab, o'shandan kelib chiqib harakat qilish kerak.